Allohga qasamki, Alloh mana shu Hajarul Asvad toshni tiriltiradi qiyomat kunida dedi. Lahu aynani yubsiru bihima yubsiru bihima va lisanu yantiqu bihima. Ikkita ko'zi bo'ladi ko'radigan va tili bo'ladi gapiradigan. Va kim unga salom berib, unga bir salom bergan bo'lsa, albatta guvohlik ko'taradi dedi. Hadislarda keladi, Hajarul Asvad bu qora tosh degani tarjimasi. O'zi aslida Ibrohim alayhissalom mana shu Ka'bani qurayotgan paytda bitta burchagini boshqa burchaklardan farqli bo'lishini xohladida o'g'li Ismoilga bir boshqacharoq bir tosh topib keling dedi. Shu yerga qo'yaylik, ajralib tursin boshqa burchaklardan dedi. Ismoil alayhissalom bir aylanib topolmasdan qaytib kelganda Ibrohim alayhissalom oppoq toshni o'shaga o'rnatib devorni davom etkazayotgan birodar urushlikda. Otajon kim olib keldi buni deydi desa, Jibril olib keldi. Jannatdan olib chiqarilgan u tosh birodar. Oq bo'lgan. Savodat huzunu bashar ibn Adam. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdi, odamlarning gunohlari uni qoraytirib tashladi deydi.